Gündüz. Кафе үчүн помещение кыдырып, собранный 9-да жүрүппүз. Рязанский университет, мына прошлого. Жакшы жайлы, чыралы жайлы. Ажайып, жайлы, ажайып. Ажайып, жарайып. Мынаны жайлы. Özel olan kanı çift kırıktı. Hoppala da. Tabi tam oğul kop. Şomalla kop çiğin. Ula sünata yapla. Baş tarafta da lan kop şimdi de abi. Tanışı cöylem düzeyem geldim cöyle. Bu da aynısı talebele var. Talabalar har doim och bo'ladi. O'zim uchun kichkinagina bir chamgina kafe qilib boshlasak, xudo xohlasa, keyin fondli svetovoy biznes bo'lib ketaveradi. 5 yildagi bu raqamni 100 dan oshirishga harakat qilamiz. Iloji boricha ilohim, xudo yo'limizni bersa, 100 dan oshiramiz. Svetovoy seti bo'lib, choyxona adim. Vergutga o'xshab. Kodilatga o'xshab xudo xohlasa fonni rivojlantirishga harakat qilamiz. O'zimizdan chiqishga iloji boricha va'da beraman. Ajoyib manzaralar joyda. Turibdi odamlar. Так, bozor tarafda edi. Bozorga borib bir ikkita narsadan olamiz xudo xohlasa. Машинаны өчмөрө. Азырча кайра яны көрүшөбүз, сау болуңуз.